o'g'il 4-5 yoshlarda. Mening dadam eng zo'r dadalar. O'g'il 7-8 yoshlarda. Katta bo'lsam dadamdek bo'laman. O'g'il 10-11 yoshlarda. Dadamdan xafa bo'ldim. 13-14 yoshlarda. Dadam meni yomon ko'radilar. 18-19 yoshlarda. Bo'ldi, ketaman. Bunaqa ota bilan yashamayman. 22-23 yoshlarda. Aralashaveradilar, biror narsa qilib bo'ladimi o'zi? 25-26 yoshlarda. Dadam meni hech tushunmaydilar. 30-32 yoshlarda. Dadam haqlaridagi gumonlarimdan uyalyapman. 35-36 yoshlarda. Dadamni tushunmagan ekanman. 40 yoshda. Dadamsiz men hech kim emasman. 42 yoshda. Buni men uchun dadamdan boshqasi qilmas edi. 45 yoshda. Dadam tuzalib ketishlari uchun jonimni ham berar edim. O'g'il otasi vafot etgach. Otasi vafot etib bo'lgan lahzada. Dada, mendan rozi bo'ling. Men yaxshi o'g'il bo'la olmadim. Siz dunyodagi eng yaxshi otasiz. Ota vafotidan keyin o'tgan ilk tongda o'g'il sizni qaytarish uchun bor yo'g'imni berar edim. Eng aziz kishimdan ayrildim. Siz menga hamisha yaxshilikni ravo ko'rar edingiz, dadajon. Meni kechiring, dadajon. Meni kechiring, dadajon. Meni kechiring, dadajon. Yaqinlarimizni vaqtida qadrlaylik. Dunyodagi barcha otalarni Allohimiz o'z panohida asrasin. E'tiboringiz uchun rahmat. Matnni Bektemir Abdussalom o'qidi.